bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlar yaxshimisizlar hammalar sog' salomat xonadonlar o'z yaqinlaring bilan tinch omon yaxshiyirisizlarmi salomat yuringlar xudoni panohida avvalo bizni guruhimizga a'zo qo'shayotganlardan alloh rozi bo'lsin bizni guruhimiz rivoji uchun kam bo'lmanglar yaxshi niyatda turganlarni ularni ham alloh taolo o'sha joylarga yetkazib o'z yaqinlari bilan borib o'zini paytida ibodat qilishlikni chiroyli duolarda bo'lishlikni alloh o'zi nasib qilsin e, azizlar yana bir iltimos bilan chiqdim e, manga bir uch to'rt kishi telefon qilishdi ko'pchilik qildi shularni orasida bir uch to'rttalari ha shu namangandan borasizlarmi shunaqa debsizlar dedi ha shunaqa namangandan ushladi xudo xohlasa endi farg'onada hmm. so bo'lib qolishi hmm. ham mumkin endi namangandeb qo'yildi namangan deyilganiga ha mayli ha nima desam end namangan bizgacha endi borib keldi ancha farg'ona bo'lsa uh, yaxshi bo'lardi deyilyapti birlari aytdi farg'onalik ekan ham farg'onada bo'lsa shunday uyimda yaqinroqeda chiqaverardim ketaverardim deyilapti ha azizlar mayli haqlisizlar xohlagan <esit> joyidan borishga har bir insonda chunki pul sarflab ketyapti jonim qiynalmasin deydi yaxshi sharoitda boray deydi y bunga haqlisizlar yuz foiz lekin man qatga ketyapman man hozir qatcga ketyapman kimni huzuriga ketyapman kimni ziyorat qilgani ketyapman degan narsani birinchi o'ringa qo'ysa har bir mo'minda man hozir alloh taoloni paytini baytullohni tava ilgan ketyapman alloh Allah taologa mehmon bo'lgani ketyapman janobi rasulullohni huzurlariga u kishini ziyoratlariga ketyapman degan odam birinchi o'rinda shu narsalarni niyat qilib oldiga qo'ysa ancha muncha qiyinchilik ko'zini oldiga ko'rinmaydi ishonaveringlar hech qanday bir qiyinchilik ko'zga ko'rinmaydi janobi rasululloh islom dinini bizlargacha yetib kelishligi bunday o'ylab ko'rsak juda qiynalganlarda o'zlarini vatanlaridan haydab chiqarilgan bitta toif misolni keltirsangiz toi shahriga borganingizni ko'pchiligimiz eshitganmiz kitoblarda o'qiganlarimiz bor u joydan qanaqa qilib haydashgan ular o'sha o'shayerdaahol hatto kovushlar qonga to'lib qan qon bo'lmagan joylari qolmagan ekan toshvarang bo'lib islom dini bizgacha o'zidan o'zi kelib qolgan u kishini juda katta ulug' xizmatlari bor <laughs> biz a shunday zotni ummatimiz o'sha kishini ziyoratlariga <laughs> ketyapmiz endi jiccha namanganga borishlik icha qiyinchilik tugrsa piyada bormaymizku yo ot eshi ulu tuyada bormaymizku moshinada boramiz nari borsa ikki soatlik yo'ldir rosa borsada qayerlar ham qiynalib qoladigan zamonda yashamayapmiz xudo saqlasin bir joyimiz bir og'rigindey bir narsa bo'lsa doktor oqtarib toshkentga bo'lsa ham o'sha qarini odamlar <laughs> qiynab bo'lsa ham olib boryapmizmi tutuzalib qoladigan o'sha yerdab soppa sof odamlar nahotki shu namanganga bor xolos mani firmamdan bormaganlarga keyin man nima qilmayapman ularni nazarda tutaman lekin hamma firmalar ko'pchilik gapirib qolyapti namanganga bor bo'lmasa ekan a fargona borsa keyin o'sha keyingisi bo'lsa ham far'onada h deb qolyapti ozgina mashaqqat shu bizga jua katta ko'rinyaptida azizlar mayli haligi pul bilan sharom pul sarf qilib boryapman osonroqda boray deyapsizlaru qaycga ketayotganimizni bilaylik iltimos biz ibodatga ketyapmizda janob rasulullohni ziyoratlariga ketyapmiz ancha muncha yatta o'ziga yarasha qiyinchilik bo'ladi musoffirchilik bo'ladi birinchidan ibodati qiyinchiliklar bo'ladi jiddiy muborakka tushganimizdan keyin dan avtobusda madina murovaraga ketiladi ham besh yuz kilometr nari berisidagi joy avtobusda qiynalib ketadi kattami kichikmi boshmi boshqami yatdan yana ikki uch kundan keyin yana makka mukarramaga ya qaytiladi u ham avtobusda u qiyinchiliklar qiyinchilik emas batta jichagina qiyinchilik qinjil, qiyinchilikmi alloh taoloni bergan ne'matini shukur qilib mayli sharoitiga qiziqyapmiz ovqatlari qanaqa ekan boshqa yotar turlari qanaqa ekan sharoitlari surishtiriladi insoniyat tabiatida bor narsayu lekin ibodatga ketayotgan odam hamma joyini kirs hech kim qiynalib qolayotgan odam xudogashukur o'sha ibodatga borgan odamlar qiyinchilik bo'ladiyu lekin bu yerda ibodat qilgandan keyin uni lazzatida bu qiyinchilik o'tib ketadida azizlar shuni his qilinglar iltimos qilib qolamiz mayli qatdan borsalar ham boringlar shu malollanmasdan ibodat ancha muncha qiyinchiliklarga ko'z yumib ollohim o'zing oson qilgin xudoga shukur shu mani peshanaga mani taqdirimga shu o'zingni yer yuzidai aziz qilgan joyga borishlikni nasib qilgan ekansan alhamdulilloh endi o'zing oson qilgin o'zing yordam bergin deb qatdan bo'lsa ham boraveringlar iltimos qaysi firmadan bo'lsa ham boringlar lekin mana shu sharoitja oson joyni oxtaraversa oxtarvrsa qiyin oldingilarda eshitganmizku ko'rmaganmiz <laughs> eshitgand palonchi ot tuyada borgan ekan necha oylab yo'lda boshqada borgan ekan yaqinda ham toshkentdan o'zidan uchlarmidi samolyot farg'onadan yoqmi namangandan kamdan kam bo'larkanda endi toshkentdan hajga borganlar ham umraga borganlar ham hech kim birov bo'yga yetkazganiga shukur deb ketganku toshkentdan bo'lsa ham boraman deb endi hozir jitti ikki qadam jindiy nari beri yurgani shu yoshgina aka aytyaptida menga shu namanganda bo'lsa menga uzoqlik qila farg'onadan boraman deb endi bu haligi pulimiz ko'pligidanmi yo o'zimizni ja qiynagimiz kelmayaptimi qanaqa bilmaymanu lekin man achingan joyim shu ibodatga ketyapman sharoit oxttarrganimizga shun nima qilyapmanda hech kim shu och qiynalib ja sarsongarchilik bo'lgani yo'qda xudoga shukur mayli azizlar mani to'g'ri tushunasizlar to'g'ri qabul qilasizlar har bir yaxshi niyatda turganlarga alloh taolo kutgandan ziyodasi bilan bersin alloh taolo duolarimizni ibodatlarimizni iltijolarimizni alloh taolo o'zi beriyo benuqson qabul qilsin bormaganlarga tezroq o'sha joylarga borib qaysi firmadan chiroyli holatda borib qaysi firmadan bo'lsa hamda o'sha yerlarda ibodat qilib kelishni borganlarni yana qayta qayta ziyorat qilishni alloh taolo o'zi nasib qilsin kuch quvvat bersin to'g'ri qabul qilasizlar e'tiborlaring uchun rahmat assalomu alaykum va rohmatullohi va barokatuh Thank <laughs>